Dastlab kichik qiziqish va ixchamgina maydondan boshlangan ish asta rivojlanib, biznes darajasiga ko'tarildi. Har 28 kunda 25 million daromad naqd. Bu bir yilda 300 million so'm degani. To'g'risi, internet orqali ushbu yangilikni o'rganib, endi yetishtirishga kirishgan paytida qahramonimiz bunchalik natija berishini kutmagan edi. Lekin izlagan imkon topar deganlari shu bo'lsa kerak. Qo'ziqorin yetishtirishda biz dastlabki boshlagan vaqtimiz karantin vaqtida boshladik. Immunitet ko'tarish natija beradigan narsa ekan. Shunali sog'lom turmush tarziga ham juda yaxshi narsa. Dastlabki boshlagan vaqtimizda 10 kilo o'zimiz uchun ekdik. Kichkinagina xonada ekib, shuni texnologiyalarni o'rganib, o'zimiz qiziqib, samarasini berdi. O'zimiz uchun salatlar qilib, endi keyin-keyinligi qarindosh urug'lar qiziqib, nima bu deb kelishdi, unisi bunisi nima qildi, shun bilan sotuvga chiqarishni boshladik. Dastlabki mahalda 16 ming, 17 ming sotuvga chiqdi. Shun bilan keyin qiziqib, keyin yana ikkinchi xonani ko'paytirdik. Unga endi 20 kilo yetishtirdi. 20 kiloni endi hozirgi mahalda mana mashta qilib katta parnilarga ekishga harakat qilyapmiz. Uyda o'tirgan ayollarga bo'lib ham rosa ish ekanda bu. Hali bekor qolmaysiz ekan. O'zini yetarli gradusini berasiz ekan. 28 kunda unib chiqadigan narsa ekan deb men yetishtirib, klaster singari tayyorlab beraman. 15 ta qop bering desa, 15 ta qop beramiz. 20 ta shuna qilib xonadonlarga tarqatib. Ushbu mahsulotning qarovi u qadar og'ir emas dedi qahramonimiz. O'z vaqtida suvini berib, namlik saqlansa, xona haroratini 20-25 darajadan kamaytirib yoki oshirib yubormasa bas. Hozirda 1 sotixlik bitta issiq xona hamda 0.2 sotixlik ikkita xonada 450 ta qopchada qo'ziqorinni Veshinka navi parvarish ishlanyapti. Suhbatdoshlarimizning aytishicha ushbu nav qandli diabet kasalligi bor bemorlar uchun, qolaversa parhez ushlaydiganlarga ham tez hazm bo'luvchi ozuqa ekani bilan ahamiyatli. Bemorlar uyda o'tirib, xohlagan yeriga borib, kelib ish qilaveradigan narsa. Kuniga 2 mahal suv sepib qo'yiladi, mana mana ochilgan tayyor unchamiz. Hozirgi kunda o'zimiz 20 mingdan sotib olamiz hosilini, 25 mingdan sotuvga chiqaryapmiz. Ular ham endi foydalanyapti, biz ham shuna qilib endi daromad olyapmizda. Harakat qilsa bo'ladigan narsa ekanda bu ham. 3 yil ichida Andijon bozorlari va supermarketlarini ta'minlagan mirishkorlar yaqin kunlarda poytaxtga ham qo'ziqorin yetkazib berishni rejalashtirmoqda. Eksport qilish ham maqsadlari orasidan o'rin egallagan. Bitta qopimiz 20 mingga tayyor bo'ladi. Buni hosili 6 oy 3 kilodan 5 kilogacha daromad beradi. Sotishimiz hozirgi 25 mingdan beramiz. Agar xolochilar bo'lsa, mana shu yetishtirib, ekishi yu chiqishi ash harorat ushab pulni texnologiyalarni o'rgatamiz. Agar bizga shunaqa tayyor qop kerak bo'lsa, shuni ham berib, borib joylarini ko'rib, qananaqa holatda saqlashini, qanday hosilni uzib olishini o'rgatamiz. Bitta qopcha 5 oygacha meva beradi va undan so'ng yangisiga almashtiriladi. E'tiborli tomoni, mevadan qolgan qopchalar umuman chiqitga chiqmaydi. Undan biogumus tayyorlab, qo'shimcha daromad oladilar. Haqiqiy ishbilarmon mana shunaqa bo'ladi.